Qaysi hudud aholisida eng ko'p avtotransport vositalari mavjud? 2020-yilning 1-yanvar holatiga ko'ra O'zbekiston Respublikasida jismoniy shaxslarga tegishli bo'lgan avtotransport vositalarining soni 2,580,133 tani tashkil etgan. Davlat statistika qo'mitasi ma'lumotlariga ko'ra mamlakatimizda yengil avtomobillar soni 2,410,421 tani, yuk avtomashinalari 152,294 ta, avtobuslar 5,072 ta, mikroavtobuslar 10,590 ta. Maxsus transportlar 3,756 tani tashkil etmoqda. Respublika hududlarida eng ko'p Toshkent shahri, Samarqand va Farg'ona viloyatlari aholisida avtotransport vositalari mavjud.